Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, do'stlar. Biz inshaalloh Shahidon ot bozoridamiz. Bugungi sana 30-chi noyabr hafta kuni do'stlar, seshanba mana haftani har seshanba kuni. Salom qilib olish to'g'rimi? Shahidon ot bozor do'stlar, manzil To'raqo'rg'on tuman Shahidon qishlog'ida. Mana mana video Lokan bunu olduk. Ha, bana otta olduk. Ben ciyan balı bile olduk. Dostlar, elbette videonun ahırgı çıkıyorum. Yoksa like basıp kanalda mekman bulsan ve abone bulmayın. Bugün sana 30. Noyabr hafta günü dostlar seçenbe. Çıralı video kıldık. Elbette bir kısım koyamız dostlar. Bizi kolla kuvvetle turistle de gelmektemiz. Barçanızdan Allah razı olsun. Muhammed dostlar, o ziyade ihtiyat kılın. Hanında biz videonu boşladık. Bismillahirrahmanirrahim dostlar, inşallah başladık. O zaman Shahidon ot bozor demiş. Satılgan otlarımızdan 14 milyon 500 binge satılı dostlar. Daha halası. Bizi kollar kuvvetlap duruyoruz, like bozu dostlar. Bozoru şiroylu kılı, abzor kılı, sizleri korusunuz. Assalamu alaikum. Rahmat, kanakasız. Hani dostlar. 14 milyon 500 göz satılıbdı. Hop dostlar, şimdi 5 kaşka şıkozlarına 5 kaşkalıdan başladık. Ne yaşar bu loke? 5 yaşar. 5 yaşar bahorga. Daha olası, bana dostlar balallıge 60 yaşı olarak. Bahorga 5 yaşar değişti. Orka halat dostlar. Bana 5 kaşka şıkozlar için. Narxi nechi blok ya? 25 milyon. 25 milyon. Şunda 2300 dolar atrofida. Qancha berishdi? 17 milyon 300 ming. 17 milyon 300 ming. Uloqqa sop ko'rildimi? Uloqqa. Uloqqa kirish chiqishlari yaxshi xudo xolasa. Mana do'stlar, 25 milyon so'm kami bor deyishdi. 17 milyon 300 bahası bo'pti. Okey, yepişleri joyda mı? Yuvaşlıge. Telefon numarı var mı? 99 lik. 122. 0034. Ana dostlar. Apşı xolat. 60 aşağıroq xudo xolasi balalligi dostlar. Polvon bu bozot nechi pul? 25 milyon kami bor. 25 milyon kami bor. Qani? Va alaykum assalom polvon. Ey Jamur polvon, tinchimsiz? Nechi shar bo'ldi? 8, 7. Bahorga 8, xudo xolasi. Nimasi bor? Qanaqa ishi bor? Yaxshimi? Garantiya kirish chiqish. Hamma yo'g'i zo'r, ha? Do'stlar, oyoqlar xudo xolasa sog'lom. Mana 155 oshiqroq holatda 160 ga borib qoladi orqa holatlari. Qancha baho berishdi? Qancha berishdi baho? Endi ko'ryapti hamma. Aha, hali savdo bo'lmadi astodlar. Telefon nomer aytib qo'yamizmi? 99 lik 988 47 53. Bozoringizni bersin. Mana do'stlar, qani polvon, birinchi so'rashib qo'yamiz. Assalomu alaykum qilib. Nimaga burulot? Necha yashar jonivor? Necha yosh bu? 7 yosh. Mana do'stlar, 7 yosh. Okay, necha chiqib qoladi balaligi? 150 oshiqroq. 155 ga borib qoladi bu. 155 ga. 160 ga borib qoladi o'qot. 155 oshiqda. 155. Okay, yuvoshligi yaxshimi buni? Joyida hamma yo'q, ha, xudo xolasi. Uloqqa yuradi. Kirish chiqish ham yo'q, zo'r xudo xolasi. Oyoqlar sog'lom do'stlar mana. Narxi nechi bloq? 20 million kami bor. Kelishamiz, ha? Telefon nomer 94 lik 171 1060. Okan bozoringizni bersin. Mana do'stlar, burlotish bozor uchun, xo'p, 155 atrofi
Holat, oyoqlar sog'lom, xudo xolasa. Endi do'stlar, xo'p, saman ishqibozlar uchun tillo saman. Polvon aka, saman ot necha pul? 20 million, necha yoshar bo'ldilar? 7 yosh. Mana do'stlar, 7 yoshar, 20 million so'm kami bor, oyoqlar sog'lom. Qashqa bor. Qashqalari bor do'stlar, mana oldi holat. Yuvoshmoqki o'zi? Yomon odati yo'qmi? Necha chiqadi balaligi? 155 bor, ha? 155 ga borib qoladi. Uloqqa bormi? Takaloqqa yuguradimi? Yaxshimi? Baho berishdimi? Yo'q. Hali baho bo'lmadi. Hech pul aytyapmiz? 20 million aytyapmizmi? Telefon nomeri aytib qo'ying aka. 93lik. 992. Aha. 76 20. Bitta bostirib qo'ying aka, bir yurishlarni ham ko'rsatib qo'yaylik. Xo'p, mana do'stlar, orqa holat. Yaxshi holat. Endi do'stlar, navbatda to'rg'ot. Mirjalol, necha yoshar bo'ldi? 8 yoshar. Xo'p, oyoqlar sog'lom, xudo xolasa. Qanaqa ishi bor Mirjalol? Universal. Uloqqa ham yuradi, arava qo'shga ham. Sog'lomligi qanaqa? Yomon odati yo'q, ha? Yeb ichishlari. Necha chiqib qoladi balandligi? 65. Borada 160 ga borib qoladi. Do'stlar, mana to'rg'ot. Oyoqlar sog'lom. Narxi necha pul narxi? 2500 dollar. Kami bor. Kelishamiz, xudo xolasa. Qancha berishdi? Bozor qancha berdi? Hali baho qilmadim. Zoti qanaqa buni? Qora bayirda. Qirg'iz qora bayirlardan, ha? Mana do'stlar, necha sharida? 8 yoshar. Orqa holatlarni ham bitta ko'rsatib qo'yamiz do'stlar, xudo xolasa. Yaxshi holatda. Xo'p, yoshi 8 yoshar, balaligi 160 ga borib qoladi. Narxi 2500 dollar. Mirjamol, nomer ayting chiqam. 97lik. 520 0289. Bitta bostirib qo'y, endi bir yurishlarni ko'rsatib qo'yaylik akalarga. Mana do'stlar. To'rg'ot ishqibozlari uchun. Mirjalol polvon. Chust polvoni do'stlar. Jahongir polvon ukasi. Bozoringizni bersin Mirjalol. Botir aka, nechta bor? 5ta. 5ta. Qanaqa bu yoshi? 4 oylik. 4 oylik. Dangali. Dangal 5-4. 5-4 oylik. Mana do'stlar, pashti hammasida qashqalari bor. 5 kara 5 25. Botir aka dangal mana do'stlar. Xudo xolasa arzon qilib beradi akam, yaxshi inson. Botir aka, narxlari necha puldan aka bularni? Narx 4 milliondan kami bor. 4 milliondan. Erkak toyli. Hammasi erkak toyli. 4-5 oylik. Yepchilari garantiya. Yo, foyda qilsa sotaman. Ey, gap yo'q. Akam, shunga siz ham dangal deydi aka. Bir pakalashga yo, foyda qilsa sotaman. Bo'ldi akam. Qanchadan berishdi hozir bahoni? Hozir 3 milliondan berishdi. 3 milliondan. 1 litrli yo'q, foyda qilsa sotaman. Qancha berdingiz aka? 1 litr. Ana do'stlar. 50 ming so'm berasiz. Bor. 3 million 50. 50 ming bering, bor. 3 million 50. Ana do'stlar, to'ylarimiz. Qulun to'ylar, 4 oy, 5 oy, erkak to'ylar. Beraverasan uka. Bu dunyo abadiy emas, hech kim orqachalab ketmagan. Gap yo'q ana. Mol davlat hammasi qoladi. Bitta poypoq olib keta olmaysiz. Nima uchun 3 million? Bu dunyo abadiy emas, beraveraman uka. Bering. Akam 3 million qaysi biriga berdingiz? Eng chekkadagi 5 qashqaga. Bering akam. Botir aka, xursand bo'lib ketishadi, bering. Bor baraka deysini olaylik. Sardor, san sal xudo olsa mandan ziyon qilmaysan. Aka, ziyon qilmaydi. Hech kim ziyon qilmaydi. Bo'sh puldan beraman. Mana do'stlar, 3 million so'm to'pi to'g'riga.
Bu qo'l bolami, o'zingizni yangiz bolasizmi? Qo'l bola mana. Xo'p, do'stlar. Normal bo'lsa 100 000 Qancha berdingiz aka? 5 million. 5 million berang aka. Beramiz, normal. Olib ketadi Toshkentga aka. Yaxshi inson. Bering. Aka, narxi necha pul o'zi qancha aytyapsiz? Shuni yem bilan gazlasangiz bor-ku, baraka topasiz aka. Xo'p, mana do'stlar, baytalcha 1.5 yosh hozir. 5 million so'm bahosi bo'pti. Baraka topasiz. 5 million so'm. Baytalcha. Azakamdan toyla qo'lim toyla. Xo'p, chiroyli sifatli toylarimiz ham bor ekan do'stlar. Qora toylar. Ola pakka otla do'stlar. Xudo xolasa hozir bularni ham ko'rsatamiz. Mana do'stlar, hop. 100 ming kam 7 million, 6 million 900 ming savdo qilib turishibdi hozir. 6 million 900. Bahorga menimcha 2 yoshar. Hozir 6 million 900 ga savdo bo'lib turibdi. Qani 5 qashqa 3 million. 5 qashqa ketdi uni. 3 million 100 ming so'mga sotib oldim. Sotib oldingizmi? Gap yo'q, barakasini bersin. Sotib olgan bolaga sotdim. Malla desa aka, zo'r bo'libdi. 3 million 100 ga. 100 ga. Bularni ham sotamiz arzon qilibmi? Nomer aytib qo'ying aka. 99 99 801 801 0982 0982. Do'stlar, mana xo'p, 3 million 100 ga. Qovolmaysanmi? 3 million 100 ga. Hozir 5 qashqamizni ko'rsatib qo'yamiz, mana sotilibdi 3 million 100 ga. Mana qolganlari ham sotiladi, xudo xolasa. Botir akamga bemalol telefon qilarasizlar inshaalloh. Arzon qilib berasiz aka. Arzon qilib. Gap yo'q aka. Mana ustividan chiqdik desa arzon qilib berasiz. Bo'ldi, arzon beraman. Bir bakalasga yopoyda qilsa sotaman. Gap yo'q, joningiz sog' bo'lsin. Akalarim mana 2.5 million bilan bir bakalasga yopib ko'tarib kelaverasizlar, beraveradi xudo xolasa. Do'stlar, endi navbatda yana toyladan ko'rsatamiz. Aka, necha yashar bo'ldi toy? 1 yosh bo'lmaydi aka. 1 yosh, narxi necha pul aka? 8 million deyapsiz. 8 million kami bor aka. Erkak toymi? Erkak. Aha, yepishlar joyida xudo xolasa. Hamma joyida. Mana do'stlar, xo'p, 1 yashar erkak toy 8 million kami bor. Mana do'stlar, xo'p. Aka, nomer bormi, telefon nomer? Bor. Aytib qo'ying. 94lik. 94lik. 182. 182. 3388. 3388. Bozoringizni bersin, aka. Xo'p, mana do'stlar, bitta olish holatini ham ko'rsatib qo'yamiz. Mana toyimizning holati bo'yi 135 oshiqroq. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz. Sog'lomlar yaxshimi? Rahmat, Allohga shukr. Do'stlar, Iqboljon akamiz Beshariqdan. Joningiz sog' bo'lsin. Akam, baytalmi bu? Erkak. Erkak toy? Aha, mana do'stlar. Erkak toy, qora toy ishqozlar uchun. Iqboljon aka Beshariqdan. Aka, necha yashar bo'ldi bu? Yoshidan o'tdi. Yoshidan o'tdi. Bahorga xudo xolasa 2 yoshar, ha, nasib bo'lsa 2 yoshar. Mana yana 2.
Aha, oho. Ana dostlar, bugün qora toylarni yig'ib kelibsizlar. Bo'ldi aka. Qo'qondan. Narxi nech pulik bo'lgan aka bu toyingizni? Buni. Buni 7.5 deyapman, kami bor. 7.5 kami bor. Baho berishdim aka. Qancha berishdi? 6. 6 million, to'pa to'g'ri. Aha. Bo'ldi, olib beraman, ha, hozir aka. Bo'ldi, hozir aka. Mana do'stlar, oyoqlar sog'lom, xudo xolis bahorga kelishar. 1.40 ga borib qoladi balandligi. Bo'lgan aka. Boradi. Bular necha pulni olgan endi? Bularni 8 dan deyapman. 8 milliondan. Zot qanaqa bular? Ha. Bu diniy o'ris aralashgan. Shunda, ha, ozmoz o'ris bor. Men bozorda mashaqqat. Xo'p, do'stlar, mana 8 milliondan kami bor. Mana orqa holatlarini bir ko'rsatib qo'yamiz. Ozmoz zotiga Rossiyski zot aralashgan deyishdi. 8 milliondan kami bor. Iqboljon aka bilan yoshi qanaqa aka? Bular yoshidan endi o'tyapti, endi. Ha, kechki. Yoshidan endi o'tdi. Baho berishdi bilan. Qanchadan berishdi? Mana hozir 6.5 dan. Ha, 6.5. Bunisiga, kattarog'iga. Bitta hakka bor aka, bunisiga. Nomer aytib qo'yli nomeri. Iqboljon aka endi qiziq qaldi, xudo xolasi telefon qilishga 99 lik. 935-29-65. Salom aytib qo'yamiz Mo'g'ulistonga. Gap yo'q. Bo'lgan aka do'stlar. Mana Qo'qon besharig'idan okam. Chavandozlarga. Chavandozlarga, musofirdaga, barcha tanish bilishga hammaga salom. Kelibirganlarga ham salom. Ha, joning sog' bo'lsin. Duo qilib turing okalar. Rossiyada ishlab kelyapti, otlar bo'laveradi. Xudo xolasa. Xo'p, do'stlar, endi navbatda mana katta otlarimizdan to'rg'ot. Mirjalol polvon necha yashar bu? 6 yashar. Aha. Oyoqlar sog'lom, xudo xolasa. Bu yoqqa o'tsak, mana oftobda chiroyli chiqadi. Xo'p, yoshi 6 yashar, balandligi 1.60 atrofiga boradi, do'stlar. 1.60. Uloq qanaqa Mirjalol? Uloq yaxshimi? Kirish chiqish. Chop yuribdilar, ozibotdi. Chop yurilgan ot. Garantiya. Garantiya bor. Yepishlari qanaqa yepishlari? Yepishlari. Yaxshimi? Yuvosh, ha? Yuvosh. Yosh bolagacha yuvosh. Yuvosh. Yomon odat yo'q. Polvon bitta oldini ko'rsatinchi bu yoqqa. Mana do'stlar, oldi holat. Xo'p, mana do'stlar. Ko'kraklari, oyoqlar, xudo xolasa sog'lom. Narxi necha pul Mirjalol? 2000 yaqin qilib aytdi. Yaqin 2000. Yaqin 2000. Ozmoz o'tib beramiz. Ozmuncha. Ozmuncha kami bor. Nomer aytingchi? 97 lik. 520. 02 89. Do'stlar, xo'p, ulog'i yaxshi, xudo xolasa. Chopir yurilgan ot deyishdi. Xo'p. Polvon bitta bostirib qo'ying, to'riq ot deydi, bir ko'rsatib qo'yali. Mana holat do'stlar. Orqa holat. Ko'kot sizlardanmi? Necha yashar u? 5 yashar. Oho. Bu qanaqa rossiyskimi? Aralash. Xonada rossiyski bor. Yoshi 5 yashar. Necha chiqadi balandligi? 1.70. 1.65 dan ziyod mana do'stlar. Ammo polvon ot. Xo'p, mana oldi holatlari. Boshini ko'tarib qo'ying, chokam sal boshini bir ko'kraklarini. Oho. Juda ham polvon o'tgan do'stlar. 5 yashar narxi necha pul? $3000 kami bor. Uloqqa sop ko'rdinami, sop ko'rilmadimi? Uloqqa sop ko'rilmadi do'stlar. $3000 kami bor. Hozir mana orqa holatlar bilan ham bitta ko'rsatib qo'yamiz. Orqa oyoqlar xudo xolasi mana sog'lom do'stlar. Mana orqa holat. Hop do'stlar, ko'k otish hozir uchun. Telefon nomer ayting, polvon nomer. 99 436 32 36. Polvon, shu ko'k otni bitta bostirib qo'yamiz, yurishini ham ko'rsatib qo'yali. Hop, mana do'stlar. $3000 kami bor.
Do'stlar, endi navbatdagisi. Necha yashar bo'ldi polvon yigit? 5 yashar. Aha. 5 yashar do'stlar. Oyoqlar, xudo xolasa, sog'lom. Yuvoshligi yaxshimi? Ishlab tepish. Unaqa yo'q-a, yomon odat yo'q-a. Orqa holat do'stlar. Holat yaxshi, xudo xolasa. Malalligi 55 dan oshiqroq, 160 ga yaqin borib qoladi. Holati mana, xudo xolasa yaxshi. Narxi necha pul polvon? 30 million, kami bor. Quloqqa solib ko'rilganmi? Kirish chiqishlarga garantiya beramiz, ha? Nomer qanaqa nomer aytingchi? 97lik 592 7030. Bitta bostirib qo'yaylik qani. Qancha berishdi? Bozor baho bo'ldimi? Hali savdo bo'lmadi, ha? Do'stlar, mana yosh polvonlarimizdan Bekijon polvon. Qani, assalomu alaykum Bekxon. Assalomu alaykum. Rossiyadagi akalarga salom yo'llab qo'yamizmi? Gap yo'q. Bekijonning jiyroni do'stlar. Xo'p, yoshi 9 yashar. Narxi 22 million kami bor deyshti. Holat yaxshi, xudo xolasa do'stlar. Mana oyoqlar sog'lom holatda Bekijon polvon. Ana do'stlar, orqa holat. Holati yaxshi, xudo xolasa. Bekxon yuvosh ekanmi, yaxshimi? O'zingizmi yuribsiz doim? Ana do'stlar. Telefon nomerini aytib qo'yamizmi? 93lik 216 84 84. Qani, bitta bostirib qo'yingchi Bekxon. Bitta haydab qo'yingchi ota. Qora otni orqasiga bormaysiz, ha? Ana do'stlar. Erkin. Ikki polvon. Gap yo'q. Mana Bekki polvon do'stlar. Bekijon polvon. Polvon necha yashar bo'ldi? 8 yashar. Oha. Rabochimi, ishchimi? Narxi necha? 13 million. Kami bor, ha? Arzon qilib beramizmi? Bo'ldi. Nomer aytingchi qani? 99lik 402 11 35. Do'stlar, mana. Xo'p, ishchi rabochilardan. Mana orqa holatlari. Yosh polvonchalardan, xudo xolasa. Katta yigit bo'lsin, polvon yigit bo'lsin bollar. To'yla necha yashardan? To'yla manlasi 5 oylik. Bunisi? O'lasi 8 oylik. 8 oylik, 5 oylik to'yla. Xo'p, narxi necha pulda? Narxi bo'lgan 6 million, bo'lsa 4,5 million. 4,5 ga 6 million. 5 oy, 8 oy. Otlar necha yashardan? Otlar hammasi yangasi. Yosh pashti bir xil. Bir xil. Narxi necha pulda? Jironniki necha pul? Jironniki 11,5. Aha. Ko'kniki 13,5. Aha. Narginiki 11,5. Xo'p, 11,5 do'stlar, mana 13,5. Bunisi ham 11,5. Yosha yangi oziq. To'ylarimiz mana 5 oy, 8 oylik. Hozir oldilardan ham ko'rsatamiz. Telefon nomeri aytib qo'ying, Jamshid bey. 94lik 272 87 87 bilan hozir go'shga boqsa ham, minsa ham bo'laveradi. Ishga yursa kerak menimcha. Ishga yurish pul qolib. Mana do'stlar, xo'p, oldi holatlar bilan ham bir ko'rsatib qo'yamiz. Albatta qiziqqanlar uchun do'stlar. Mana jiron qashqa 11 million 500 ming kami bor. Mana oldi holat. Bunisi 13 million 500 ming kami bor. Mana bunisi ham 11 million 500 ming so'm kami bor deyishdi. Oyoqlar, xudo xolasa sog'lom do'stlar. Mana to'ylarimiz. To'ylani. Xo'p, bittasi 5 oylik, bittasini 8 oylik deyishdi. Ana do'stlar. Do'stlar, navbatda yana to'ylarimizdan. Hozir bilamiz, ma'lumotlarni olamiz albatta. Necha yashardan bo'ldi? 1 yashar. 1 yashar.
O'tganmi yo bo'ldim 1 yashar? 1 yashar bo'ladigan. Bo'ladigan, xudo xolasa. Mana do'stlar, xo'p, bittasi qora, bittasi to'roq. Nechi pullar narxlari? O'tbozor dedim. 13 million qilyapti. Chupiga ozgina kam 13. Baho berishdi. Mana do'stlar, 13 million. Hozirroq baho berishibdi. Xo'p, 1 yashar deyshti. Holati yaxshi, balandligi 1.35. Oshiqroq holatga borib qoladi. Zot qanaqa bularni? Qirg'izdan tushgan. Qirg'izdan tushgan, o'sha qirg'iz qorabayrlardan. Endi ozmoz aralashishi mumkin, ha? Ha, uyda yana bor. Bormi uyda? Yaxshi oiladan bormi, xudo xolasa? Yepishlari qanaqa bularni? Yepishlari zo'r. Ammo yo'q sog'lom, ha, xudo xolasa. Yepishlari joyida. Sog'lomligiga yepishiga garantiya beraveramiz. 100% garantiya. Nomer aytib qo'ying. 99. 99lik. 603 04 92 do'stlar, mana xudo xolasa uylarda ham bor. Bemalol aloqaga chiqsangiz bo'ladi mana. Xo'p, to'riq toyimiz orqa holati. Hozir qora toyimizni ham orqasini ko'rsatib qo'yamiz. Mana orqa holat. Do'stlar. Xo'p, shu holat. Xudo xolasa yaxshi to'ydi do'stlar. Xo'p, do'stlar, yana navbatda mana otish hozir uchun bir o'zgacha tusdagi ot. To'g'risi, rangi qanaqaligini bilganlar kommentariyaga yozib qo'ysangiz yaxshi bo'lardi. Men bilmadim rangini to'g'risi do'stlar. Yoshi necha yashar bo'ldi? 6 yashar. 6 yashar do'stlar. Xo'p, yuvoshligi yaxshi, xudo xolasa. Yuvoshligi yaxshi. Oyoqlar sog'lom. Yepishlari qanaqa? Yepishlar joydami? Uloqi bormi? Ha, 100%. Uloqqa chopib yurgan, xudo xolasa. Ana do'stlar, 1.60 dan oshiqroq menimcha. 1.60 dan oshiqroq. Narxi nech pul buni? Baq qaytar. Kelsa 18 million. 18 million kami bor. 18 million kami bor. Qancha berishdi? 14. 14. Balanti nech pul berishdi? 14. Mana do'stlar. Xudo xolasa kelishtiramiz. Albatta kelishiladi mana orqa holatlar bilan. Xo'p, orqa holatlar yaxshi, xudo xolasa oyoqlar sog'lom do'stlar. Telefon nomer bora? Telefon nomer. Aytingchi, 94lik 97 97 0507. Polvon bitta bostirib qo'yinchi, qaymir ko'rsataylik yurishlarni. Yuring o'zing. Mana do'stlar. Yo'q, bari qo'y. Üstü video yazsanız çıkaydı o kan. Hop, do'stlar, endi navbatda mana ko'kot ishqozlar uchun. Necha yashar bo'ldi aka? 4 yashar. Oziq chiqazdimi? Hali oziq yo'q. Aha, mana do'stlar. Kechki polvon qani? Tak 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 tak. Oziq yo'q hali. 4 yashar, xudo xolasa. Holat yaxshi, oyoqlar sog'lom. Narxi necha pul aka? 14 deyapsiz. 14 million kami bor, kelishamiz xudo xolasa. Yuvoshligi yaxshimi? Yuvoshligi taqaga ham turadi, tishlab. Yosh bolalarga yomon odati yo'q, ha? Tishlab, tepish. Garantiyasi beraman. Xudo xolasa, yepishlargacha garantiya bor. Uloqqa bir sop ko'rdingmi ham o'yinlarga? Yo'q, o'yinlarga. Hali bosilmading. Hali tushdi. Ha, mana do'stlar, xo'p. Orqa holat. Mana ikkita orqa oyoqda qashqasi bor. Oka baho berishdimi? Bizning sotdi 12 berishdi. Bunga 12 berishdimi? Telefon nomer bormi? Bor. Ayting oka. 94lik 502 0656 0656. Polvon bola bitta bostirib qo'ying. Bitta bostirib qo'ying. Mana do'stlar. Yoshi 4 yashar. Jeje. Da xolasi sog'lamami yo'q? Bozoringizni bersin aka. Ha, gap yo'q. Olmon yigit do'stlar.
Mana xudo xolasa yaxshi. Do'stlar, endi navbatda yana toylarimizdan. Xo'p, 4 ta, 6 ta, 8 ta optim holat xudo xolasa. Jiyan bola, bular qancha oylikdan bo'ldi? Necha oylikdan bo'ldi? 8-7 oylik. Erkak baytalchasi ham bormi ichida? Hammasi erkak toylar. Mana do'stlar. Bu biya, buni bolasi bormi hozir? Mana bu. Ha, bu endi bola do'stlar mana. Ularimiz qulun toylar. Xo'p, 7 8 oylik. Narxlari nech puldan qor bola? 3,5 milliondan. Kami bor, ha? Kelishamiz. Endi bola 12 million kami bor. Bolasi buni ham erkak bola? Erkak. Yana bo'g'oz. Necha oylik bo'g'oz? Aniq emas. Mana do'stlar, xo'p, bugun bozorda biya to'g'risi yo'q. Adashmasam bitta mi ikkita biya chiqibdi bozorga. Xo'p, qani uyg'onchi? Charchabdi. Mana do'stlar, xo'p, hozir bo'g'oz bolasi menimcha shu 6-7 oylik bor, ha? Bolasi qashqavoy chiroyli do'stlar. 12 million kami bor. Mana toylarimiz 3 million 500 dan kami bor. Toylarni necha puldan baho qilishdi? So'rashdimi? Sheriklarni sotdinglarmi? Toylardan sotildimi? Hali sotilmadim. Qanchadan berishdi? 3 million 400 shunaqa. Mana do'stlar, 3 million 100 atrofida savdo bo'pti, berishmabdi toylarimizdan. Hozir albatta qiziqqanlarga nomerlarni ham olamiz. Oka, telefon nomer bormi? Telefon nomer? Telefon nomer yo'q. Do'stlar, mana nomer berishmadi. Polvonchiga telefoningiz yo'qmi? Telefon nomer yo'q. Hop, bozordagi qulun toyli do'stlar. 3 million, 3,5 million atrofida bo'lib turibdi narxlari. Xo'p, do'stlar, endi mana biya ishqozlar uchun navbatda biya ko'rsatamiz, bo'g'oz. Bugun bozorga adashmasam 2 ta yoki 3 ta biya chiqibdi. Xo'p, hozir bilamiz. Necha yashar biya? 3-chi qon, 2-chi qonida. Hozir 3-chiga bo'g'oz. Shunda necha bo'ladi bir? 7 ta atrofi bor-da, ha? 7 8 atrofi bor 3-chiga bo'g'oz. Necha oylik bo'ldi? Yanvarda oxiriga tumadi. Yanvar oxiriga. O'sha yaqinlashib qopti, xudo xolasa. Yo'q, hisobda yana bir 2 oyda tayyor, xudo xolasi do'stlar. Narxi necha pul? 15 million kami bor. Yuvosh biyami? Sog'inmi, sog'inmas? Sog'in. Oho. Do'stlar, mana yuvosh biya, sog'in. Ana oldi holatli do'stlar. To'y necha yashar? To'y 1,5 yashar. 1,5 yashar. Oho. Ko'z tegmasin. Holati zo'r. 1,50 ga borib qoladi do'stlar balandligi. 1,50 ga borib qoladi. Oyoqlar sog'lom holat. Nech pul narxi? 12 million. Kami bor. Menga bo'lmadi hali. Savdo ham bo'lmadi, menga ham bo'lmadi. Nomer aytib qo'ying do'stlar. 93lik. 938. 93 47. Do'stlar, mana bu yamiz sog'in biya yuvosh. Yanvar oxiriga uje xudo xolasi tug'adi deyapti. 15 million kami bor. Do'stlar, sotilgan variantidan ana to'rog'ot 14 million 100 mingga sotilibdi do'stlar. 14 million 100. Yoshini bilmadik, ulog'i bor yo'qligini ham bilmadik, ammo narxini bildik do'stlar. 14 million 100 ga sotilibdi. Mana bunisi, xo'p, buni ham 13 million 100 mi, 13 million 200 mi deyishdi. Bu ham menimcha sotilibdi do'stlar. Sotilgan otlarimizdan bular. Bunisi mana aniq 14 million 100. Xo'p do'stlar, endi mana bir lot ishqovozlar uchun xudo xolasi hozir 3 yashardi deyishdi. Oyoqlar sog'lom do'stlar, balandligi mana 1,50 oshiqroq. Bahorga 4 yashar xudo xolasi, hozir 3 yashar. Narxi necha pul ekan?
16 milyon kemi var. 16 milyon. Kemi aytırı verin. Sıda olaysa yuvaşlıge kanaka. Yuvaşlıge. Yakşı mı? Yuvaş. Yaman bu aylık odatlı yok. Yok yok yok. Hmm. Telefon numarı ne için? 94'lik. 94'lik. 152. 152. 55. 55. 82. 82. Bana dostlar orka halatlar bilen. Hırsız koyalımız albatta şıkı olduğunu. Çık. Hani yok bu çık. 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 Bana dostlar hop. Oxirga inşallah tur yaşar. Ana oldu holatla. Yavaşlığı zor. Oyoqlar sağlam. Yomon odat yok. Hali takavrulmadı. Xudo xolasi bemalol. Aloqaga chiqaverasizlar dostlar inşallah. İşonchlik. Qo'l bola mana dostlar. Yepishiga yuvoshlikka inşallah garantiya. Ko'rdim aka. Necha pulga bo'ldi? Like bosib. Gap yo'q. Necha yashar ekan aka? 10 yashar. 10 yashar, malades buyursun. Aka qanchaga bo'ldi? 13 ga? 13 ga mana do'stlar 13 millionga. Aka buyursun, yaxshi o'topsiz. Yana do'stlar. Xo'p, 13 million so'mga olishib to'kalarim buyursin deymiz. Albatta chiroyli ot olishibdi. 10 yashar deyishdi.